Assalomu alaykum do'stlar, Firza Nodir arxitektor. Bugun sizlar bilan arxitekturada o'qiydigan talabalar qanaqa dasturlarni o'rganadi. Ushalar haqida qisqacha tasnif beraman. Hozir endi men bitiruvchi kursman, 4-chi kursman, VTIT institutida. Shuning uchun hozir bizda ancha naviklash shakllanib qolgan, ya'ni shu o'zimizni o'rganadigan anaqalarimiz, programmalarimiz uchun o'rganib bo'lganmiz ancha munchasini. Endi mana bitta hozir kompyuter VTIT mana listini kompyuteri shu haqida bir blok qilmoqchi edim. Qanaqa dasturlar o'rganiladi birinchi kursdan to bitiruvchi kursgacha. Shular haqida qisqacha to'xtalib o'taman. Xo'p. Birinchi mana bitta kompyuter programmalarida ko'rsatib o'taman. Xo'p. Bu yerda oldi kamera bo'lgani uchun bu yerdan ko'rsataman. Xo'p, mana bu yerda qanaqa programmalar bor. Mana bu yerda bu yerdan boshlangan bo'lsa, mana 3D Max programmasi bor, Photoshop, AutoCAD Electrica, bu yerda AutoDesk mana Revit anaqasi. CATIA degan programma bu injenerlarga o'rgatiladi. Hamda Civil 3D degani bu civil engineeringga kod blok arxitekturaga tegishli emas. Bu yerda boshqa programma bor. Corel Draw bor, bu yerda tegishlida SketchUp layout bor, Lumion bor, MATLAB bu matematik protsess tegishli emas, Revit bor. Xo'p, Rhino Serious bor mana bu yerda. Mana Rhino Serious SketchUp o'zi asosan mana mana shular. Boshlanishiga AutoCAD'dan boshlab turib, 3D'ni 3D Max'da yoki SketchUp'da shakllantirsa ancha foydali. Rhino Serious ham algoritm loyihalashga asoslangan. Shu programmalarni ancha muncha naviklarimiz bor o'rganganmiz. Mana shu narsalarni yaxshi o'rgansa, umuman vizualizatsiya qilishda hammasi foydasi tegadi. Shu narsalarni, shu programmalarni yaxshilab o'rgangan maqsadga muvofiq. Keyingi bloklarda agar savolingiz bo'lsa, yozib qoldiringlar. To'xtalib o'taman.